Dunyoda eng qimmat bo'lgan go'shtlarning top 5 taligi birinchi o'rinli go'sht puliga bo'lsa, shahar markazidan ikkita bemalol uy qurib olsangiz bo'ladi. 5-o'rinda Wagyu beef, Yaponiya. Bu dunyodagi eng mashhur premium mol go'shtlaridan biri hisoblanadi. Narxi taxminan 1 kilosi uchun $200 dan $600 gacha bo'ladi. 4-o'rinda bo'lsa Kobe beef, Yaponiya. Bu oddiy Wagyu emas, uning eng qimmat elit navlaridan biri. Narxi taxminan 1 kilo uchun $1000 gacha. 3-o'rinda bo'lsa Matsusaka. Bu ham Yaponiyaning eng yuqori sifatli Wagyu turlaridan biri. Narxi taxminan 1 kilo uchun $1000 dan oshadi. 2-o'rinda bo'lsa Iberoka ham, Ispaniya. Bu oddiy quritilgan go'sht emas, uni bitta butun soni $4000 gacha chiqishi mumkin. Birinchi o'ringa yetishimdan oldin shu videoga like bosib qo'yinglar. Birinchi o'rinda bo'lsa Bluefin tuna, Yaponiya. Ha, bu mol go'sht emas, lekin eng qimmat go'sht mahsulotlar reytingida juda tepada turadi. Tokiodagi auksionlarda esa Bluefin tuna ba'zan $1 million ga ham sotilgan. Eng qimmat degani bu eng foydali degani emas. Eng foydali go'shtlarni bilmoqchi bo'lsangiz, menga obuna bo'lib qo'ying.